Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rishinglar mumkin, bugungi обзор imizda 7 fasondagi уголок imizni обзор ga beramiz. Bu yangilik fason, 7 fason deb yangilik fason chiqardik. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu ishimiz размер i uzun tomoni 4.30, bu yog'i 2.30 размер da bo'ladi. Materiallari ham super мощный materiallardan bo'ladi. Ko'rsanglar bo'ladi, mana o'ziga qo'l olishlari ham o'zgacha qilib, o'zgacha uslubda ishlangan. Buni istalgan размер da qilib beriladi. Ichlari, рейка lari terakdan bo'ladi. Сосна qilib, заказ asosida ham qilib beriladi. Buni pampers пружина bo'ladi. Мочалка lari ham eng qimmat мочалка, yaxshi мочалка lardan ishlatilgan. 22 плотность. Orqalari ham, mana, ko'rsanglar bo'ladi, o'zini materialdan bo'ladi. Bu ishimizni ножка lari ham bo'ladi. Hozir ножка siz holatda ko'rsatilyapti bu ish. Bu ishimiz narxiga keladigan bo'lsak, bu ishimiz narxi 5 million 200 ming so'm qilib, Ramazon oyiga скидка qilib qo'yib qo'yganmiz. Nechta kerak desanglar, оптом ga ham, donaga ham, xohlagan viloyatinglarga доставка xizmatlari ham mavjud. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Shunga telefon qilsanglar, istagan viloyatga, Andijon viloyati bo'ylab доставка miz tekin. Qolgan Voha, Toshkent shaharlariga kelishilgan holatda доставка larni yetkazib beramiz.